To'qingiz yetse Qarasuv bozorida bir chelak kindir taratınız. Bir chelak emas, 2 chelak tarataylar, yetdiganda. Sizler atayın şunday beleklarda uyuşturup ber degenizde, bunaki biz hazır baldarga bereriz de, baldar ağla. Birden ha. Anake. Anake. Alınız bo'laydi. Ha, bekarga oling. Tez Nechta bolam bordi mayli? oling, opa tezroq oling faqat. Ha, ol. Ol, o'rtog'ingga ham ol. Bo'ldi, insof bilan ha uka. Oling opa. Siz oling. Aya 100 ga bolalarga olib keting keyinda. Bekarga. Alloh uchun. Duo qilib qo'yasiz-da. Oling aya. Ha, oling. Oling. Ne oldu bu? Oling. Duoga bo'lyapti, oling. Duo qilib qo'yasiz, bo'pti. Rahmat. Abdushiga oling, ehsonni. Allah kabul etsin. İnşallah aytganingiz kelsin. Lan niyetine ne desin Allah vergan. İnşallah aytganingiz kelsin. Allah ko'ramiz aka buni. Tandoqul kanaldan aka. Aka men bitta o'zim Ol aka. Aka insof bilan aka, boshqalarga ham beraylik. Sizlar shunday odamlarga yaxshilik qilish niyatingiz bo'lsa, bizga bitta podpiska tashlab, bitta like bosib qo'ysangiz, buyursa biz xizmatdamiz. Ha, oling. bekarga? Ha, bekarga. Mana. Oz qoldi, tugatib yuboraylik endi shuni. Mana. Va bittadan. Ashi bittani ayajamga bering ajika, surancha. Xo'p. Bo'lsa bizning chelak bitdi. Hozir endi biz dag'achalik olib kelamiz. Bizga dag'a bir chelak yetmay qoldi. Nimaki? Ushul yerdan olgandan keyin adresini aytib qo'yish kerak-da. Belek bo'lsa, shunday bo'lsin. Bizning adres bu yoqda O'zgansteyanka 8-shokolad bozor deb qo'yibdi. 8-qator Nojeralik 10choqqa jetmayli, shul yerda ekan. 7-konteyner shul yerdan optim olam desangizlarda, jasht kezda eslatib turgan tovarlar bor ekanda, Xitoydan, janab Turkiyadan kelgan tovarlarimiz. Endi shuncha narsalarni 5000 so'mlik savdo qilib turgan bo'lsangiz, tanlab ola turgan bo'lsangiz, sizga dag'i bir cho'ng belegingiz bor. 5 korobka ola turgan bo'lsangizlar ejaki, 5 korobkaga dag'i 6-korobka jo'nile besplatniy qilib beramiz. Men kelgan yerda shunday qo'y, bilasizlar. Shuncha tovarlarni jo'nile olish kerak, optim sotish kerak-da. Mazza qilib tovarlarni sotish kerak ekan, aqchani bosa turgan yer ekan, undan qarasangiz o'ta jinda. Xitoylarga shunchalik tan qolish kerak, shuncha narsalarni bu dunyoda bosa olishdi. Xitoylarcha shuncha narsalarni jo'nile olish kerak, sotish kerak. Jasht kezda eslatib turgan tovarlarimiz ekanda. Haligi jashbollarga desangiz, marmelat deysizmi, boshqa narsa deysizmi, shokolad deysizmi, qiyin deysizmi, but bari shu yerda bor ekan. Adresni dag'dela aytib ketsam, bu yoqda O'zgansteyankadan kirganingizda shokolad bozor 8-qator 7-konteyner. Shu yerdan olib ketsangiz bo'ladi.